Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro vohasida ipak qog'ozi tayyorlash bilan shug'ullangan oxirgi usta 1940-yilda vafot qilgan. Shuni inobatga olsak, salkam 100 yildan buyon Buxoroda ipak qog'ozi tayyorlanmayotgani ma'lum bo'ladi. Taniqli xalq amaliy ustasi miniatyurachi rassom Davron Toshev tashabbusi bilan Buxoroda salkam bir asrlik tanaffusdan keyin ipak qog'ozi ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. G'oyamizni rahbariyatimiz juda yaxshi qo'llab-quvvatladi. Prezidentimizning farmonlari bilan juda tezlik bilan menga mana shu 1 gektardan ortiq yerni ajratishdi. Ipak qog'ozini ishlab chiqarish bir necha bosqichda amalga oshiriladi. Dastavval tut shoxi qaynatilgan holatda po'stloqqa ajratib olinadi va keyin ushbu po'stloq ham qaynatilgan holatda uni yuzasi ajratib olinadi. Keyingi jarayon ham yana qaynatilgan holatda keyingi bosqichga o'tiladi va mag'iz qismi Samarqand ipak qog'ozidan farqli o'laroq qo'l mehnati asosida mana bunday ishlanadi. Hozir qanday jarayon ketyapti? Hozir jarayon qog'ozni tayyorlash, mana qaynatib bo'lgandan keyin buni kelinlarimiz tozalab beradi. Keyin tozalab bergandan keyin buni har kuni obedgacha 3 soat 4 soat, obeddan keyin 3 soat 4 soat bir hafta ezamiz. Bir hafta ezamiz, ko'ramiz mayinanamda nima bo'lsa agar qog'ozga o'zi qarib taqbilli bu. Keyin ana jiyanimizga beramiz. 3 soatdan urilganda tayyor bo'lgan qorishmamiz, po'stloq juda mayda tolalarga ajralib ketadi. Oldin ham o'sha Xitoyda shunaqa usulda olingan, ota-bobolarimiz ham, ananamiz ham shu usulda qilingan. Endi biz shu usulni qaytadan tiklab davom ettiramiz. Suketa yordamida olingan qog'oz mana bunday mato ustiga qoplanadi va ohistalik bilan ko'tariladi. Keyingi bosqich esa ushbu qog'oz yana ham sifatli bo'lishi uchun maxsus presslashga yuboriladi. Buxoro qadimiy ipak qog'ozini ishlab chiqarish va miniatyura markazi faoliyati bilan tanishtirish maqsadida Buxoro shahar hokimligi tomonidan tashkil etilgan press tur ishtirokchilari ham ipak qog'oziga chizilgan miniatyura rasmini bo'yashda ishtirok etishdi. Ipak qog'oziga chizilgan miniatyura asari qadimdan ham bugun ham eng qimmat asar hisoblanadi va bugun aynan miniatyura chizish jarayonida ishtirok etayotgan hamkasbimizga yuzlanamiz. Press tur ishtirokchisi sifatida juda ham ignada quduq qazganday bir mahoratni belga ishlatishni sezyapman. Chunki bizni texnikamiz mana bunday texnikalar orqali tasvirlar amalga oshiriladi. Bu yerda bo'lsa bu juda ham bir nozik tabni, nozik bir tabiatni tasvirlash uchun juda ham bir berga mahorat kerak ekan. Ipak qog'ozi ishlab chiqarishning qadimiy usulini qayta tiklagan Davron Toshev kelgusida qog'oz ishlab chiqarishning yangicha usullarini ham yo'lga qo'yishni rejalashtirgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.